Acab tavır yengelik. Şehir yakınındaki boğlar ne burada? Seyahatçılar tamardan dinozavr gibi oxşas canzat anıqladı. Vay tavba. Uzlar oylab topşepti. Lekin baribir dadangiz dostlar bilan ormonga borib, bu noma'lum jonzodni qidirib ko'rishadi. Turbazorlarni ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Rahmat bujon. Rahmat. Sen esa bugun yonimda bo'lasan. Yana bo'tqayni oxirgacha yemabsan ku. Ular bu yerda yo'q. Nahotki ularni tutib olishgan bo'lsa. Bo'lishi mumkin emas. Ha? Mana qayerda ekansiz. Sizlarni axtarib yurgandik. Tishlik mi nima bo'ldi? Sizlarni qidirishmoqda. Tezroq bu yerdan ketish kerak. Ular sizni topishmoqchi. Balki qo'shni o'rmonga borib turarsiz. Qayerga ham borardik. Bizning uyimiz shu yer. Bir necha ming yillardan buyon Katyaki odamlarga dinozavrlar xavfli emasligini aytamiz. Bizga kim ham ishonardi? Undan keyin bizni o'rmonga qo'yib yuborishmaydi. Biz haqimizni aytishni keragi yo'q. Anchadan buyon yashirinamiz. Bundan keyin ham yashirinishda davom etamiz. Topdim. Biz odamlarni yolg'ondan qo'rqitamiz. Buning uchun o'yinchoq dinozavrlar yasashimiz kerak. Odamlar o'yinchoqdan qo'rqadi deb o'ylaysanmi? Hamma o'sha amaki o'yinchoq dinozavrni haqiqiy deb o'ylabdi deyishadi. Ha nima? Menimcha Peti ajoyib fikr bildirdi. Rostdan ham bu mavjudot kimnidir qo'rqitadi deb o'ylaysizmi? Nima senga yoqmayapti, Trek? U ko'proq yoqimtoy jonivorga o'xshaydi. Agar uni rezinadan yasasak, u bilan birga mazza qilib cho'milsa bo'ladi. Boshqa taklifing bormi? Buni o'rniga dinozavr yasash kerak. Nega? Nima uchun? Ora bo'lmasam. Ha mayli, dinozavr bo'lsa bo'la qolsin. Buni qarang. Ana endi haqiqiy qo'rqinchli bo'ldi. Nimadan yaratar ekansiz? Albatta yog'ochdan. Biz axir o'rmondamiz. Atrofga qarang. Bu xonada o'rmon ham toza bo'ladi. Barakalla Katya, aqlingga qoyil. Yog'ochdan emish. Turbozavrlar olg'a. Sifatida sizga foydam tegadi. Quyib qo'ygandek bo'lsin. Hozir buzib qo'yasiz. Qani kish. Qo'rqinchli maxluqni topishibdi.
o'rmonning o'rtasida turgan emish. Kimdir yog'ochdan haykal yasab qo'ygan ekan. Sayohatchilar esa uni haqiqiy dinozavr deb o'ylashibdi. Dadangiz do'stlari bilan yog'och dinozavrni shahar markaziga olib kelib o'rnatishdi. Biz o'rtasidan chiqdik. Buni trakka ko'rsatish kerak. Juda xursand bo'ladi. Yo'ro o'ynaymizmi? Ulgurmaydi. Yo'q, endi o'ynashimizga hojat yo'q. Ulgurmasligi aniq. Oho! Men bunaqada o'ynamayman, bu g'iramlik. Chiyapti. Allaqachon qo'nib qo'y. Mana. Bu nima? Qandaydir dog'mi? Olmani rasmga oldingmi? Bu olma emas. Buni teleskop orqali ko'rdim va sizlar uchun chiqartirib oldim. Bu xolaginga o'xshar ekan. Katta meteorit. Bu aniq. U buvimning tomorqasi tomonga uchyapti. Sen qayerdan bilasan? Bu dog' olmaga o'xshaydi. Olmadek kattalikda. To'g'rimi? To'g'ri ham deylik. Xo'sh, buvimning olmalari qayerda o'sadi? Tomorqada. Demak, meteorit aynan o'sha yerga tushadi. Voy! Tomorqada buvimni chempion oshqovog'i bor-ku. Meteorit esa uni. Voy! Buvim juda xafa bo'ladigan bo'ldi. Onu qutqarish kerak. Bu ingiz nima? Oshqovoqni zudlik bilan. O'g'li, qutqarish operatsiyamizni rejasi qanday? Men aniq bilaman. Meteoritni cho'zma o'q orqali ochishimiz kerak. Yo'q, tegmadi. Balki uni o'rmonda tuzoqqa tushirarmiz. Meteoritni ya? O'xir toshku. Uni nima orqali aldamoqchisan? Pishloq bilanmi? Agar kattakon havo purkagich o'rnatsak-chi? Shunda meteoritni ko'lga uchirardik. Men nima qilish kerakligini tushundim. Ortimda yuringlar. Topdim. Kattakon raketka yasashimiz kerak. Shu orqali meteoritni uzoqqa urib yuboramiz. To'g'ri. Mana, bizga kattakon panjara kerak. Uni tomorqa yoniga o'rnatamiz. Meteorit uchib kelganida birdaniga Olg'a, panjara izlaymiz. Panjarani ko'ryapman, ko'lning yonida. Qo'yin, tezroq yuringlar. Qani, tezroq hammasini karnab olib, boshqa joyga ko'chiramiz. Ana shunda meteoritni jinni qilgan bo'lamiz. Qo'yma, qo'm reja. Nimalar qilib qo'ydingiz? Buvim hozir do'kondan qaytib qoladi. Bu yer ivirsib ketganini qarang. Bu bir qarashga to'zilgandek ko'rinadi-yu, lekin diqqat bilan qaraydigan bo'lsak, hammasini avvalgi holiga qaytaring. Aks holda buvim qattiq xafa bo'ladi-yu. Menimcha, hammasi tartibga keldi. Tezroq panjarani o'rnatish kerak. Kechaning rejasi bo'yicha ishlaymiz. Meteorit kutilmaganda uchib kelishi hech gap emas.
O'ngroq, endi esa chaproq. Menimcha hammasi tayyor. Tekshirchi meteorit qayerga yetdi ekan. Shoshma, oynasini artish kerak. Ana bo'lmasam, momo qaymoq yopishib olibdi. Voy, meteorit yo'qolib qoldi. Menimcha bu momo qaymoqning paxmoqi bo'lgan. Iya. Iya, meteorit bugun kelmasa kam bo'l. Voy. Hozir uchib keladi. Ushlab qolamizmi? Ha. Voy, tezroq. O'ngroq, endi chaproq. Men tomonga tortinglar. To'xtang, bu tomonga. Ana sizlarga meteorit. Bu markazdan zarba beryapti. Koptok trekka o'tdi. U ham zarba berdi. Lekin koptok darvozadan o'tib ketdi. Shu bilan o'yin tugadi. Ana bo'lmasam, eng qiziq joyiga yetgandi-ya. Yuringlar, koptokni izlaymiz. Topsak o'yinni oxiriga yetkazardik. Hey, men topdim. Ortimdan yuring. Hamma ortimdan. Vay bir tişörüm bulması ya. Fikrinde koşulaman. Lekin pratikallar bilan futbol oynay olmayımız da. Yüreğiler özümüzde kaptakımızda izleyimiz. Hoş beyler, kütülmegende yağmur yağsın mı bu olabı? Koldaki su kopaysa pratikallarını okusup gitene ku. Vay. Nimadir kılmasak bulmaydı. Katya'dan sorashimiz kerak. U tabiat haqida ko'p narsani biladi. Shu yerda turinglar. Men hozir qaytaman. Katya, yordaming kerak. O'rmondan tipratgan va uni bolalarini topib oldik. Ularning uyini ko'l oqizib ketishi mumkin. Qanday dahshat. Tezroq ko'rsat, qayerda ular? Xo'sh, qanday muammo bor? Agar suv ko'payadigan bo'lsa, ko'l tipratikanlarni oqizib ketadi. Balki ularni uyini boshqa joyga ko'chirarmiz. Ularning uyi shu yerda. Tipratikanlarning tinchini buza olmaymiz. Lekin menda bir reja bor. Tipratikanlarni ko'tara olmasak ham, ko'lni ko'tarish mumkin. Qanaqasiga oxir? Bu oson. Biz to'g'on qursak, suvni yo'nalishi o'zgaradi. Turbozavrlar, olg'a! Tor, sen shu yerda yangi kanal qazisan. Trak, o'rmondan qurgan daraxtlarni to'pla.
Ular to'g'on uchun kerak. Aha. Voy, qumni mana bu tomonga tashlaysan. Aynan shu yerda to'g'on bo'ladi. Katya, sende tuğma kuruvchilik qobiliyati bor. Ha, men hammasini suratga oldim. To'g'on tayyor, suv yo'nalishini o'zgartirdi. Qanday yaxshi. Endi esa koptokni topishga ketishimiz kerak. Koptokingizga nima bo'ldi? U qochib ketdi. O'yinni davom ettira olmaymizmi endi? Albatta davom ettirasizlarda. Trek zarba beryapti? Zarba! Darvozamon to'pni to'sdi. Voy! Voy! Do'stlik g'alaba qozondi. Baliq tutamiz. Buvim baliq sho'rva pishirib beradi. Ikkilik qopchani paqqos shiraman. Ha ha. Avval baliq tutib ol. Albatta tutaman. Sendan ko'p tutaman, ko'rasan. Buni hali ko'ramiz. Bu nima bo'ldi? Atrof chiqindiga to'la. Nega yig'ishtirib ketishmabdi? Bu juda yomon. Yura qol, boshqa joy topamiz. Yo'q. Shunday qoldirib ketish yaxshi ish emas. Atrof muhitni tozalashimiz kerak. Ha, shundaydi. Juda chiqindi ko'p-ku. Juma kunigacha ham tozalab bo'la olmaymiz. Bizga kim yordam berishini bilaman. Oh, salom. Baliq ovdan qaytyapsizmi? Ammo baliq tutolmabsizlar-da. Hali baliq ovlashga ulgurmadik. O yerda chiqindi ko'p ekan, dahshat. Hammasini tozalashga qaror qildik, lekin bizga yordam kerak. Mashinangiz tayyor. Yordamchilarni yoniga ketdik. 32, 33, 34, 35. Oy, 35 ta. Seni navbating turak. 1, 2, 5, 45. Men yutdim. Qanaqa sanayapsan? Bu g'urromlik-ku. Bilganimcha sanayapman-da. 2 kara 2 necha bo'ladi? Adashmasam 7 yoki 8. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Bu ko'ryapsanmi? Bu atayini qilmagan. Hammaga salom. Sizlarning yordamingiz kerak. Suv bo'yiga borgandik. U yerda esa ana bo'lmasam. Voy. Buni albatta uddalaymiz. Chiqindilar biologik chiriydigan va chirimaydigan turga bo'linadi. Bu chiriydigan chiqindi. Bunisi esa yo'q. Ikkisini bir-biridan ajratish kerak. Bio nima? Biochiruvchi. Bu degani vaqt o'tgach yo'qolib ketadigan chiqindi degani. Uni terib, ko'mib tashlash kerak. Qolganini esa chiqindi idishiga olib borish kerak. Trak, sen plastiklarni hamda shisha idishlarni to'playsan. Bo'l, sen esa qolganini yig'asan. Aha. Tor, sen chuqur kavlaysan. Keyin esa Anki ikkingiz chiqindini ko'masizlar. Zer, sen esa bizni yuqoridan turib boshqarasan. Men-chi?
Men nima qilaman? Tor va Ankiga chiqindini ko'mgan joyimizni tekislashiga yordamlashasan. Turbozavrlar olg'a! Bo'la qol! O yerda chaproqda yana bittasi bor. Menga ham yo'l beringlar. G'ildiraklarimni izi juda chiroyli. Ana bo'ldi. Endi esa bul manavi xazinalarni chiqindi idishiga olib boradi. Unutma, plastik va shisha idishlarni alohida idishlarga solasan. Turak, qayerda? Juda yaxshi ishladik. Endi esa baliq ovlaymiz. Baliqni kemasiz ovlash mumkinmi, ha? Turak, sen de xosan. Bu kema uchun 1 2 5 7 25500 ta idishlar katta. Endi ko'ramiz, kim nechta baliq tuta olar ekan. Nima demoqchiligingni tushundim. Kecha juda yaxshi ish qildik. Endi atrof juda chiroyli. Balki kimdir yana atrofni chiqindiga to'ldirsa-chi? Xavotirlanmang. Havo kuzatuvchisi kuzatadi va signal berib turadi. Keyin esa trak mana bunday qiladi. Qani trak? Xullas ko'rganingizdek mana shunday bo'ladi. To'g'ri. Afsus, anchadan beri yomg'ir yog'mayapti. Gullar ham so'lib qolyapti. Bujon, bulutlarni qarang. Yomg'ir yog'ishi aniq. Oho! Shunchaki yomg'ir yog'maydi. Haqiqiy jala quysa kerak. Petya, Katya, darhol uyga kiringlar. Avval hamma olmalarni terib olishim kerak. Qaqsan, mana ketyapman. Nima bo'ldi? Mamma qoldiroq oddiy bir ovoz-ku, undan qo'rqish kerak emas. Lekin chaqmoq esa bu umuman boshqa narsa. Chunki chaqmoq boshqarib bo'lmaydigan elektr energiyasi. U yong'in keltirib chiqarishi yoki odamlarga zarar yetkazishi mumkin. Buni darsda o'rganganmiz. Nazarimda yomg'ir to'xtaganga o'xshaydi, yuraylanamiz. To'xta, adashmasam o'rmonda nimadir yonayotganga o'xshaydi. Qani? Ana qara, shu atrofga chaqmoq tushgan edi. Bu jon, o'rmon yonyapti. Hoziroq o't o'chiruvchilarga qo'ng'iroq qilaman. O't o'chiruvchilar kelgunigacha yong'inni to'xtatishga harakat qilishimiz kerak. To'g'ri aytasan, lekin o'zimiz uddalay olarmikimiz? Shuning uchun hamma umidimiz do'stlarimizdan-da. Yong'inni o'chirishda bizga yordamingiz kerak. Bu juda qiyin topshiriq. Ha, qiyin, lekin biz uddasidan chiqamiz. Mana bu yerda ko'l bor. Ariqni mana bunday qazib, uni suv bilan to'ldirsak, olov narigi tarafga o'tib ketmaydi. Sen rejang ish bermay qolsa-chi, olov shaharga yaqinlashib qolishi mumkin. Odamlarni ogohlantirish kerak. Siz do bilan birga qo'shnilarni ogohlantiring, evakuatsiya qilish kerak bo'lsa tayyor turishsin. Biz esa ariq qazishni boshlaymiz. Turbozavrlar urg'i! Thank you.
Tor bul. Sizler arık kazışını boşlayın. Sen bu taraftan, senesin arık taraftan. Yerde kurgan şahşabalar ko'p ekan. Agar bir ortasiga olov uchquni tushsa bormi? Trak, kurgan şahşabalarni yiqib chiq. Anki, sen yog'ochlarni olovdan uzoqroqqa olib o't. Men nima qilay? Sen esa yuqoridan olov qaysi tarafga qarab ketayotganini kuzat. Şamol biz tarafga qarab esyapti. Olov juda yaqin. Shimoli sharqda. Qayerda deding? Trek chaldim. Rahmat, Katya. Har ehtimolga qarshi kerakli buyumlarni tayyorlab qo'yaman. Biz eng kerakli narsalarni tayyorlab qo'ydik. Demak, yolg'on degan. Men hali olmalarimni terishga ham ulgurmaganman. Mayli. Nima ham qilardim? Sen esa hammani ogohlantirib yuribsan, barakalla. Barakalla qizaloq. Yashavar. Bu har ehtimolga qarshi yong'inni o'chirishga ulgurishimiz ham mumkin. Biz bir jamoamiz. Do'stlar jamoasi. Qanday tasvirlar? Qanday ajoyib tasvirlar? Olov, tutun, hammangiz ariq qaziyapsiz. Ha? Faqat men yetishmayapman. Ha, axir sen suratga olayotganding. Ha, shunaqa. Ana o't o'chiruvchilar keldi. Hozir olovni o'chirib qo'yishadi. Ulgurishim kerak. O'g'irlashdi. O'g'irlab ketishdi. Tezroq qutqaring. Manki, men hech narsani tushunmadim. Kimni qutqarish kerak? Kimni o'g'irlashdi? To'g'ri, uni shaharga olib ketishdi. Mana bunday bo'ldi. Shu joylar menga yoqmaydi-da. Xiyobon juda yaqin. Odamlar bizni ko'rib qolishmasa-edi. Voy qara. Salom, men ismim Tor. Sen kimsan? Bu yerga qanday kelib qolding? Voy, axir bu haqiqiy emas-ku. Bu oddiy bo'yalgan haykal xolos. Voy. Qana. Yo'q-ku. Ha, mana u. Agar Tor vaqtida mashinaga aylanib olishga ulgurganida edi, hammasi boshqacha bo'lgan bo'lardi. Lekin u odamlarga hayratlanib joyini qotib qoldi. Tushunmay qoldim. O'g'irlashda deganing nimasi? Ha, gap shundaki, uni boshqa dinozavr bilan adashtirishdi. Haqiqiy emas deb o'ylashdi. Shaharda ko'ngil ochar bog' qurishdi. U yerga turli haykallar olib ketishayotgan edi. Ulardan bittasi yuk mashinasiga tushib qoldi. Torni esa o'shani o'rniga olib ketishdi. Tushunarli. Uni albatta qutqaramiz. Qani unda boqqa ketdik. Ha? Turbozavrlar, olg'a! Biz vaziyatni bilib kelamiz. Sizlar esa bog' oldida kuting. Thank you.
Ne kadar onlar hala gece çelişmez. Haykelde önçelik okşama yaptı. Hakiki dinozavr gibi okşaydı. Hiç am okşamaydı. Ana o. Siz kam açılışı geldiniz mi? Tamaşa kılışı yazgülük hiç vakayı yok. Dinozavr ham boladı değişken idi. Lekir ular korkunçlu yemez iken. Mana bu ham, ana ular ham. Adamlar dinozavr kimini kiyip alışken. Kettik bir yerden. Kariler, badanım kakşap ket yaptı. Çişlik tam otkezi yuvardı. Kımırlaşayım mümkün. Kımırlayı almayapman, beni katırıp bu iş gel. İlaçsız narsana oz yok, bende bir rece var. Bak o yerde, biz ise bu yerde. Anki, sen trafini taştan zancırını geçip alışı uçun, uçurup otkızıp koy alasan mı? Albatta. Unday bo'lsa, ketishganda biz to'rni qutqaramiz va o'rniga dinozavr haykalini qo'yamiz. Hali uni topib bu yerga olib kelishimiz kerak. Men uni qayerdaligini bilaman. Xohlasangiz olib borishim mumkin. Anki, nima, dinozavr qayerdaligini esingdan chiqarib qo'ydingmi? Yo'q, esimdan chiqqani yo'q. Shunchaki eslab qolmabman. Jim, bu yerga kimdir kelyapti. Men doim bu o'rmonda bir gap borligidan shubhalanar edim. Ana endi aniq bilaman. Bu o'rmonda dinozavrlar bor. Bildingizmi? Lekin bu dinozavr emas-ku, oddiy bir haykal bo'lsa, Stepan Petrovich. Haykal degin. Men o'ylabmanki. Sen Anki uchun yo'lakni tekislaysan. Tayyor bo'lganda so'ng Anki trakni bog'ga olib o'tadi. Trak, sen to'rni zanjirdan yechib olasan. Keyin Anki haykalni bog'ga olib o'tadi. Sen esa uni toshga mahkamlab qo'yasan. Undan keyin Anki va to'r hammangizni birma-bir orqaga olib o'tishadi. Turbozavrlar, olg'a! Bu bog' yoqib qoldi. Yana aylanishga kelsammikin, ha? Faqat endi mensiz. Bu yerda hammaga tomosha bo'lib turganim yetadi. Rahmat do'stlar, sizlar meni xalos qildingiz.